Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun biz Namangan avtomashina bozoriga kelganmiz. Bugungi sanamiz 18-iyun. Katta yuk avtomashinalarimizni qatoridamiz. Bugun bozorga vabshe zillar, gazel yuklarimiz vabshe zo'rlari chiqqan. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraverasizlar. Albatta, sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar. Video keng tarqalish uchun. Xo'sh, hammasini video sumkasi, narxnovlar hammasi videoning davomida bor. Bemalol xotirjam tomosha qilib boraverasizlar. Kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yasizlar va sizlarda ham mana shunga o'xshash avtomashinangiz bormi yoki qandaydir mahsulotingiz bormi? Reklama qilib berish xizmatimiz mavjud. O'rtoqlar bemalol bizga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kommentariyada va opisiyada telefon raqamlarimizni qo'yib o'tganmiz. Juda ko'pchilik bozorga kelishga imkoniyati yo'q yoki mashinani bir qandaydir joyda kamchiligi bor. Bozorga olib kirish imkoniyati yo'q bo'lishi mumkin. Shunaqangi avtomashinalar bo'lsa ham bizga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kommentariyada opisiyada telefon raqamlarimizni qo'yib o'tganmiz. Video syomkasini qilib kanalga yuklab reklama qilib beramiz. Bozorga kelib o'tirmaysiz, uydan turib ham sotib olish imkoniyati bor. Bemalol reklama xizmatimizdan foydalanishlar mumkin. Ko'p vaqtlarni olmaymiz, videoni boshlayveramiz. Albatta, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin o'rtoqlar. Avtomashina olish istagida bo'lganlarga podelisa qilib Telegram kanallar bormi yoki do'stlarga, oshnog'inlarga ham jo'natib qo'yishlaring mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. 1987-yilda ishlab chiqarilgan gazel yuklarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Bugun bozorga haqiqatda mashinalarimiz zo'rlar chiqdi. Bo'ldi aka, hozir olamiz buni ham. Xo'p, bitta mana mashinamizni ko'rsatib tanishib chiqamiz o'rtoqlar. Bugun bozor juda ham zo'r bo'lyapti. Xo'sh, motorlar qanaqa ekan? Motor yangi qilindan oxirgilari chiqqan. Motor o'zinikimi? Motor o'zinikiki, radlari. Asl bitta ochib beringchi, asl motorni ham bitta ko'raylik. Xo'p, motorda umuman kamchilik yo'q, yaqinda bo'ldi deyapti. Mana balonlarni ko'ringlar, balonlarni ham yangi bosib qo'yibdi balonlarimiz. Mana motorlarni ko'ramiz. Motor yangi bo'lgan deyapti. Mana qaranglar, motorda ham haqiqatda mana o'zi ko'rinib turibdi. Xo'p, gap yo'q, motorga gap yo'q. Radiatorlar ham but-butun aka. Radiator yangi. Radiator ham yangi ekan. Xo'p, korobka qanaqa ekan? Korobka ham zo'r. Zadlamasam yo'q. Ovozlar yo'q a? Ovozlar yo'q, zadlamasam zo'r. Bo'ldi. Mashinalar yo'q. Mashinalar yo'q. Balonlar. Orqasi xitoyrachi. Taylardan ham rama but-butun aka, svarka degan joylar yo'q. Xo'p, gazimiz nechta bu? 6 ta. 6 ta bu 60 talimi bu 50 talimi? 60 ta deydi. Xo'p, orqa balonlarimiz Xitoy balon a? Yangi. Xitoy yangi balon. Mana ko'rish yutillarimiz a? Hali motor avtosi bilan chiqqan yo'q. Ha, yo'q. Mana balonni ko'ringlar, mana diskalarimiz, diskalari holatda. Xo'p, yukxonamiz necha bu razmer aka? Zavodskiy 53-chi razmerdan a? Xo'p, muzlar ko'rib qo'yamiz. Muzlarda ovoz yo'q deyapti o'rtoqlar, mana ko'ringlar. Resorlarimiz qo'shilganmi aka bu? Xo'p, mana tirsepam tortaveramiz, orqa chiroqlarimiz. Xo'p, silindr nima aka, o'zinikimi? Silindr o'ziniki. Xo'p, nechta tonnani ag'daraveramiz? 8 tonna, 10 tonnani ag'daraveradi. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Mashina haydovchi sistemalari ham bo'lganmi aka? Xo'p, noldan tayyorlangan ekanda bu ham. Ha, bo'ldi, mana o'zlariga tayyorlagandek ko'ngildan chiqarib tayyorlashgan ekan mashinada. Kamchilik, rasxodlari yo'q. Bekamiki, xullas a. Pulini qancha aytyapti? Sal mo'jilga yaqinroq qilib aytaverim, qo'rqitib yubormaydigan qilib. 11 ming deb ish beramiz. 11 ming? Kami bor. Hali bozor bo'lmadimi? Bu birinchi chiqish a, demak, mening bilishimcha. Yo'q, avval hafta chiqdi, hozir chiqmadi bu. Ha, avval hafta to'g'ri men kela olmadim. Qancha kirdi aka bu bozor bo'lgandir? Ha, bozor bo'lmadi. Bir qancha, bir 9 atrofida kelsa bo'ladimi? 9 dan tepada. 9 bilan 10 orasi bitadimi? Harakat qilamiz. Kelishamiz. Mo'vodi variantgacha aka bir. Yo'q, variant yo'q. Barterchi. Barter ham yo'q. Ha, bo'ldi. Faqat naqdga ekan, do'stlar. Telefon nomer 90 lik. 598 4665 raqamiga. Yana bitta bor ekan, 90 lik 598 8641 raqamiga ham aloqaga chiqib olasizlar.
Dokumentlari hamma yoqqa bo'lgan, muammosi bo'lmaydi. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana mashinamiz. Ketdik. Endi navbatdagisini ko'rsatib o'tamiz. Mana zillarimiz ham chiqibdi. Kelaylik aka buni. Yillar nechi ekan? 1984-yilda ishlab chiqarilgan mana zil 130 larimizdan ham ko'rsatib o'tamiz. Mashinada rasxod yo'qmi aka? Nima deysiz, kamchiliklari bormi? Bo'lsa aybi, bu nuqsoni bo'lsa aytavering ochig'ini. Bitta balon. Qolgan joylari hamma yog'i soz. Mana bitta mana shu balonni almashtirib olamiz ekan. Qolgan joylari, motorlari qanaqa? Motor zil motor. Zil motor. Rasxod yo'qmi? Yo'q. Ochib bering chinishini. Mana. Xo'p, motorlarda rasxod yo'q deyapsiz? Yo'q. Korobkalarchi? Korobka zo'r. Chiqib ketmaydimi? Yo'q. Ovozchi, muzlarda ovoz yo'qmi? Yo'q, ovoz. Ovoz yo'q. Uyatirib qo'ymaydi-a? Bu tomonda mana balonlarni ko'ramiz. O'rtoqlar, balonlari yaxshi ekan bu tomondagi. Salonlarni ham ko'rib chiqamiz. Salonlari mana ko'rishlaring mumkin. Salonlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Ramasi butunmi aka? Svarka tegan bir ozgina bo'lsa ham bir haligilari yo'qmi? Yorib qora joylari. Gazimiz bu nechta bu? 8 tami? 50 tali ishkilar bu. 50 talidan 8 ta. Xo'p. Nech kilometr yuryapti aka bu? Qancha yuradi? Ishkilar 8 ta bilan ham. Orqa balonlar, i mana diskalarimiz, yukxonamiz ham endicha raz katta aka. Nechchi bu razmer? 5 metr. Mana 5 metrlik. Yani o'shanda 2.45. 2.45. Xo'p, moslar katta mos ekan-a? Ya, katta emas bu, ha. Narginda. Mana o'rtoqlar, moslarni ham ko'rishlar mumkin. Resorlar qo'shilgan bunga ham aka. Ha, unaqa emas, orqalar tikda qo'shilgan ekan. Pirsep ham tortaveramiz o'rtoqlar, mana. Zarda chiroqlarimiz ham yonadi. Ikkala tomonda ham bor ekan. Mana zardagi yurganda kechqurun xotirjam yuraveramiz. Mana bu tomonda balonlarni ham ko'ramiz. Xullas, mana balonlarimiz holati yaxshi ekan. Mana gaz balonlarimiz yili yangimi aka? Rossiyski balonlar. Ha, rossiyski balonlar. Yangi balondan emas ekan, ha. Xo'p, lekin yurtdirsa bo'laveradi hozir, ha. Yaxshi. Bu pul qancha ekan endi aka? 8.5 ekan. 8.5 ming? Kami bor. Bozor bo'lmadimi ha? 7200. Bermadingiz. Demak, menchi ozgina qoldi. 2-3 ta qo'yib qo'ysak beramiz ekan-a. Bo'l, variantga ham kelsa bo'ladi, barterga. Yo'q. Biroygacha. Biroygacha yo'l qo'yib beramiz. Endi mabodo mashinasi bo'lsa yo mol qo'yib olgan deganda, sotib berishga bo'lsa, mana ozgina yo'l qo'yib berishadi. Kelsa bo'ladi yo. Dokumentlarda muammo kamchilik bo'lmaydi? Yo'q. Muammosi bo'lmaydi. Bo'l, telefon raqamingiz 99. 398. 99. 12 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar o'rtoqlar. Iloji boricha kunduz telefon qilishdan so'rab qolamiz. Mana mashina ma'qul kelgan bo'lsa aloqaga chiqaramiz. Mashina shedik-a? Namangan shahardagi mana ma'qul kelsa do'stlar aloqaga chiqaverasizlar mana mashina. Gaz 53 so'ragan obunachilarimiz diqqatiga 1987 7-yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamizni holati yaxshimi aka? Aybi nuqsoni bormi? Taglarini ko'rsatib qo'yamiz o'rtoqlar. Motor qanaqa aka motor? Nima deysiz motorga? Motor ham yaxshi. Hamma taligi o'zining rasxodlari yo'qmi? O'zimiz qanday qilamiz? Xo'p, motor rasxodlar, radiatorlar butunmi? Butun. Motor, korobka qanaqa? Chiqib ketmaydimi? Otadigan odatlari yo'qmi? Mos korobka. Moslarda ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q, ha? Demak, ovoz yo'q deyishyapti. Mana salonlarni ko'ringlar, salonlar holati. Xo'p, gazimiz 5 ta. Ha? Orqada yo'q, ha, demak. 5 ta jami. Yil yangimi? Yillari yangi. Qancha? 2030-yilgacha mi? 28 gacha. Ha, 28 gacha.
Komana arka balonları. Rama bittim mi ki? Rama bittim. Sıvarka diken cöyleri yok ha. İçkiler, içki taşkiler diken de. O silindir hem uzun iki mi? Uzun 7-8-10 tonla geçiyor. Bu tür öyle de hatırlayacağım. O yük konağımız değil, çeker azmeri. Yük konağın azmeri. Şu zavatski halıktan? Zavatski halık. O buldu. Faranın ha? Tuning qilinganidan qop qo'yilgan o'rtoqlar. Xo'p, mana moslarimiz, resollarimizni ko'rib olamiz. Mana resollar qo'shilgan, yaxshi. Qo'shilgan. Xo'p, resollar qo'shilgan ekan mashinada kamchilik yo'q-a, demak. Xadoylistlari ham yaxshi bo'lsa kerak, ha? Mana ramalar butun deyapti. Pulini aka yo'lda qilib aytingchi, bir mujalga aqlroq qilib 8000 kami bor ha, jichapcha ha. Qancha bir 7 bilan 8 orasida kelishamizmi? Ya 7 dan ham tushsak bo'ladimi ya kelishsin? 7 8 orasi. Ha, bo'ldi. 7 bilan 8. Mobodo bir 5-4 ming puli borga bo'lib berishga ham kelsa bo'laradimi? Gaplashamiz. Kelsa bo'ladi. Batareya ham qilaveramizmi? Devorlarga batareya ham bor ha. O'rtoqlar mana ko'ringlar, variantga ham, batareyaga ham kelsa bo'ladi. Hop. Takmitlarda muammo kamchilik bo'lmaydimi? Muammosi yo'q ha. Takmitlarda muammosi bo'lmaydi deyapti. Ma'qul kelsa qaysi nomerlarga aloqa chiqsan aka? 93li. 93 kodi bilan 114 38 03 raqamiga aloqaga chiqarsizlar, qolgan kamchilasini mana egalari bilan kelishib olaverasizlar. Mashinada kamchilik yo'q, takmitlarda muammo bo'lmaydi. Takmit chayda bitadi. Mashina ham chaydiki. To'raqo'rg'ondagi o'rtoqlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Tayyor ishlab turgan mashinamiz ekan-a? Bir tayyorlab hali pardazondas qilinmay shunday olib chiqilgan ekan. Ishlab turgan mashina mana bemalol olib sizlar ham ishni boshlasangiz ham bo'laveradi. Navbatdagi zillarimizdan ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. Mana ko'ringlar, avtomashinamiz korotki zillarimizdan. Yili necha ekan buni? 88. 1988-yilda ishlab chiqarilgan. Bu dehqonlik ishkilar adashmasam ha. Bo'ldi. O'zlari mana dehqonlardan olyapmiz, o'rtoqlar olib sotar emas. Balonlarimiz yaxshi ekan, ha? Deb tursak bo'laveradi hozircha. Mana salonlarni ham ko'ringlar. Haqiqiy mehnatkash mashinamiz ekan, mana qaranglar. Yo'q, kolonka, magnitofonlarimiz bor. Xo'p, rama butun bo'lmi aka? Rama. Butun ha, svarka degan bir yoriq degan latkisi bormi? Bo'ldi mana. Aybim. Latkisiga javob. Javob ha. Xo'p, gaz balonimiz 7 ta. 50 talimi bu? 60 ta ekan-a. 60 talidan 7 dona. Xo'p, orqa balonlarimizni ko'ramiz. Xo'p, silindr qanaqa? Zil silindr. Xo'p, bo'ldi. Moslarda ovoz yo'qmi? Yo'q, moslarda yaxshi. Motor yaqindan chiqdi. Ha, motor yaqindan olib ketgandan chiqdi u. Xo'p, mana moslarimiz pirsib bo'lsak ham bo'laveradi. Zadni chiroqlarimiz bor. Ey, mana yukxonamizni polini ham ko'rsatib qo'ydik. Pollari ham menimcha yaxshi bo'lsa kerak, tepadan ko'rinmadi. Xo'p, mashinamizni nech pul deyapsiz endi? Narx qancha ekan buni? Narxini 8,5 ming. 8,5 ming? Kami bor. Bozor bo'lmadimi hali? Yo'q, bu birinchi chiqish bozorga adashmasam. Xo'p, qancha bir 7 atrofida kelishamizmi? Kelishamiz. Naq sanagan 7 ga beramizmi? Beramiz. Beramiz-a. Naq 7 sanaganga beramiz. Bomoda variantga ham kelsa bo'ladimi? 1.5 oy atrofida qanaqa qolsa, 1.5 oyga yo'l qo'yib beramiz. Mobodo mol qo'yini bir mashina poshnasini sotib deganda, ha? Xo'p, yaxshi. Kapot qismini ham ochib ko'rsatishim. Ham motorlarni mayli ko'rib qo'yamiz. Yaqinda motor bo'ldi deysiz-ku, o'rtoqlar, mana. Qancha? 2 oy bo'ldi. Ha, 2 oy bu bo'lmadi. Mana qisqa qoldi. Ha, ko'tarib turaymi? Ha, bo'ldi mana. Oh. Mana motorni holati ko'rishlaringiz mumkin, motorda rasxod yo'q. Yaqinda u jo'yib ketgandan chiqibdi, hali 2 oy ham bo'lmabdi, o'rtoqlar, mana. Karobkalar yaxshimi, chiqib ketadigan bir otadigan odatlari yo'q, ha? Bo'ldi. Hadoylar ham yaxshimi? Bo'ldi, ochib turursin ekan. Xo'p, yaxshi o'rtoqlar, ma'qul kelsa qaysi mashina nomerlashiklar adashmasam, ha? Pastadagi 95 90.
Hop, bo'ldi o'rtoqlar, mana mana shu nomerlarga aloqa chaqirasizlar. 88lik 895-91 raqamiga aloqa chaqirasizlar. Pastdagiga telefon qilayotgansizlar. Xo'p, mashinada kamchilik yo'q. Dokumentlardan muammo bo'lmaydi, ha? Bo'ldi, ma'qul kelsa do'stlar aloqaga chaqirasizlar mana. Xo'sh, ketdik o'rtoqlar, navbatdagi zillarimizni ko'rsatib o'tishda boshladik. Xo'p, bugun bozorga mana zo'rlari chiqibdi deb bekorga aytmadik. Xo'p, yilimiz necha ekan bu zillimizni? 1991, yili yangi ekan o'rtoqlar mana. Xo'p. Motor qilingan. Xo'p, bo'ldi. Mana taglarini ham ko'rib qo'ylik. Motor bitta ochib beringchi, qiziqishga bir ko'raylikchi. Mana balonlarimizni ko'ramiz. Karotki zillarimizdan. Torta yansın. Oxirgisi. Ha, bo'ldi. Xo'p, o'rtoqlar, mana mashinamizning motor qismi yaqinda motorlar apkatkadan chiqdi. Apkatkadan chiqdi. Nolda motor bo'lgan. Xo'p. Menimcha hamma detallari almashgan, ha? Hali motorda hamma yog'i bo'lgan. Bloklari butun, ha? Pirogon galopkalar, 2 tomondan ham yangi galopka bo'lgan, pirogon galopkalar. Bloklar butun. Butun. Butun butun. Xo'p, yaxshi. Salonni ham ko'rib qo'ylik. Mana o'rtoqlar, salon qismlarini ham qisqacha ko'rsatib o'ta boraveramiz. Gazimiz nechtalik? 50 talikdan 7 ta ekan. Ha, bakimiz butun, ha? Butun. Ramachi? Rama butun o'q. Rama ham butun. Xo'p, yoriq bir haliginaqa joylari yo'q, ha? Uyatirib qo'ymaydi mana diskalarimiz. O'tkali hech qancha ishlamadi, 1-2 oy, 3 oy ishlaydi xolos mana shu bolonlar. Yangi qo'yilgan. To'rtta bo'l orqaga. Aa. Qimmat bo'lmoq. Xo'p, mana moslarda ovoz yo'qmi? Yo'q, ovoz yo'q. Silindrlarimiz qanaqa holat? Silindrlar zo'r, ishlab turgan moshina. Silindrlarimiz ham yaxshi deyshyapti mana o'rtoqlar. Bu tomondan orqadan buni ko'rinishi. Pollari ham yaxshimi? Ha, mana pollarni ham qisqa ko'rsatib qo'yamiz. Pol qismlari. Xo'p, mashinada kamchilik, rasxod yo'q ekan. Yo'q, umuman kamchilik. Libboy stansiyasiga olib, tekshirib, minib, sinab ko'rilaveradi. Ko'p nima qilaverishadi. Bo'ldi, pulini qancha aytamiz? Mo'jilga yaqinroq qilib aytavering. Juda ko'pchilik SMKga juda qimmat aytib olishyapti. Shunga mo'jilga yaqinroq qilib, oladigan qilib aytaverasiz. O'qi 11 ming aytib turamiz, kelishtirib beramiz, naqd pulga kelishtirib beramiz. Ha, faqat naqdga sotamiz. Demak, variantga yo'q, ha? O'zimiz nomimizda 2 oygami 1 oygami pul yetmay qolsa murosa qilaveramiz. Yetmay qolsa murosa qilaveramiz. Momoda barter ham qilaveramizmi? Barter ham qilaveramiz. Devolarga. Devo mashinalariga. Devo yengil avtomashinalarga mana barter ham bor o'tog'lar. Endi bu yog'i kelishilgan egalari bilan ko'rishib yuzma-yuz kelishib endi bu yog'ini olaverasizlar, sizda gaplashaverasizlar. Dokumentlari bo'lmaydi. Dokumentlar muammo bo'lmagan. Ha, o'qi 2 oy bo'ldi oformalik qilganman nomimda. Bo'ldi, muammo bo'lmaydi demak. Hop. Telefon raqamingiz 99lik 600 27 26 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Endi qolgan kamchilikni egalari bilan kelishib olasizlar. Mashina shaydiki aka? Ha, Namangan. Namangan shahariki o'rtoqlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Gaz 53imiz mana ideal holatdagisini ko'rsatib o'tamiz. 1986-yilda ishlab chiqarilgan ekan o'rtoqlar mana. Bitta tashqi ko'rinishini ko'ringlar. Mashina haqiqatdan tashqi ko'rinishi o'zi aytib turibdi mashinani. Xo'p, taglarini ham bitta ko'rib olamiz mana ko'ringlar. Taglardan ham battasil ko'rib boraveramiz o'rtoqlar. Xo'p, mana bunaqa chiroqlargacha o'rnatib qo'ygan faralarimiz ham yangi kraskalarni chotga chiqqan ekan. Xo'p, balonlarini e'tibor beramiz. Balonlari, diskalarimiz, mana sharovoy, amortizator shunga o'xshash ehtiyot qismlarimizni ham ko'rib qo'yamiz. Mana salonlarini ko'ringlar. Salonlar ham mana e'tibor beringlar, tepada kolonkalarimiz. Patologlarimizni qaranglar. Chiroyli salon ham, o'ta go'zal magnitofonlarimiz hamma yog'i bor. I mana tepada bagajlari ham bor. Xo'p, gazimiz 3-ta 7 ta. Jami 7 ta gaz balonimiz mavjud. Xo'p, mana e'tibor beringlar. Birkalari ham tuptikin gaz yozibdi. Mana balonlari orqa balonlarimiz. İyi, mana silindrlarni ko'ringlar. Silindri. İyi, mana pollarni ko'rib olamiz o'rtoqlar. Pollar ham
Mana diskamiz. Xo'sh. Taxta xonamizni orqasi temir ekan. Mana bu tomondan umumiy ko'rinishi. Xo'p, u to'ling qilingan zadnik aralarimiz ham mavjud. Xo'p, taglari mana moslarimiz, risollarimiz ko'rib olamiz o'rtoqlar. Bu mana zadnik chiroqlarimizgacha bor ekan. Qoya, mana bu tomondan ham bitta ko'rsatay. Xo'sh, gaz balonlarimiz jami 7 ta deb aytdik. Ramalar butun bo'lish kerak hozir. Mana salonni ko'rdik. Endi hozir bitta motorlarni ham egalaridan ma'lumotini olamiz. O'rtoqlar, hozir mana motor qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mo'z karobkalarda ovoz yo'qmi? Hamma yog'i joyida. Qadr sistemalarimiz ham yaxshi ekan. Uyatib bo'lmaydimi? Xo'p, motor qanaqa aka bu? Rasxodlari yo'qmi? Mashinada umuman kamchiligi yo'q, ha? Mana motorlar ham o'ziniki. Motor, xo'p, gaz balonlarimiz ham yili yangimi? 32-yilgacha. Kuz pulimizning razmeri necha edi? 370 ga 230. O'rtoqlar, mashinada dokumentlardan muammo kamchilik bo'lmaydi aka. Xo'p, pulni qancha aytyapsiz endi uni? 8000 deymiz, kami bor. 8000 kami bor. Bozor bo'ldimi? Bo'lib turibdi. Qanchaga bermadingiz aksir bo'lmasa? 7.5 ga bermadik. 7.5 ga berilmadi. Demak, buncha yilga yaqin ekan-a? Xolisi yaqin. 7.5 naqsalanishdimi? Naqsalanish. Bermadingiz-a? Yaxshi bo'lib turibdi 7.5. Kecha bor ekan-a? Bo'ldi o'rtoqlar, ozgina qo'shilsa mana beriladi 7.5 ming baho bo'pti, lekin berishmabdi. Dokumentlari umuman kamchilik yo'q. Ustasiga olib borib bemalol tekshirib olaveramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingizni bering. 99lik 885 975 raqamiga o'rtoqlar aloqaga chiqursizlar. Qolgan kamchiliklarni mana endi egalari bilan kelishib olaversa, mashinada umuman kamchilik yo'q. Mashina shedikida, Namangan shahardagi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqursizlar. Iloji boricha kunduz telefon qilinglar o'rtoqlar.